Bana bak, ben gelip bir şey söyleyeceğim. Tamam, gel. Tam arkadaşlarım bulunduğu yerde 4 tane yavrum var. 3 yaşında, 5 yaşında ve annem var. Ben onların canlısını istemiyorum. Cesetlerini istemiyorum. Sadece parçalarını istiyorum. Ama burada bir arama kurtarma faaliyeti yapılıyor. Enkaz kaldırma, izbakinesinin orada ne işi var? Şu anda gözünüzün önünde. Evet, yani, yavrum var orada, yavrum. Öyle olmaz. Ne olur. Yani parçalar... Keçelerle yapmasınlar, ne olur. Keçelerle yapmasınlar. Ürünlerimiz de ben gidip kullanıyorum. Bunları hiçbir yabancı ülke kabul etmez. Bunlara bu enkazı kaldırması için, hemen kaldırması için talimat mı geliyor? Hayır, ne olur yavrularım var. Yavrularım var, ne olur. 24 saat babadan çıkmadı. 9 kişi hibsga olindi. Ular İzmir'deki zilzile vaqtida qulagan uylar qurilishiga aloqador. Turkiyaning İzmir viloyatida kuchli zilziladan keyin qulab tushgan uylarning qurilishiga aloqador 9 kishi hibsga olindi. Ularning hibsga olinishiga orderni İzmir prokuraturasi bergan. Bundan tashqari yana 2 gumonlanuvchi qidirilmoqda. Ta'kidlanishicha hibsga olinganlar orasida qurilish kompaniyasi pudratchilari hamda qurilish loyihalarining texnik ekspertizasini o'tkazuvchi mutaxassislar bor. Avvalroq Turkiyaning shaharsozlik va atrof muhit vaziri Murod Kurum İzmirdagi zilzila vaqtida 41 ta bino to'liq vayron bo'lganini, mingdan ko'proq binoga qisman zarar yetganini ma'lum qilgan. Eslatib o'tamiz, 30 oktyabrda Egey dengizida yuz bergan 6.9 magnitudali zilzila oqibatida İzmirda 90 dan ortiq kishi halok bo'ldi. 900 dan ko'proq kishi jarohatlangan. Birlashgan Arab Amirliklari: Makron to'g'ri gapiryapti, Erdo'g'on shunchaki manfaatparast. Fransiya prezidenti Emmanuel Macronning islom haqidagi bayonotlariga butun dunyo musulmonlarining noroziligi davom etayotgan bir paytda Birlashgan Arab Amirliklari Macronni qo'llab-quvvatladi. Xabarlarga ko'ra, Birlashgan Arab Amirliklari tashqi ishlar vaziri Anwar Garkash germaniyalik jurnalistlarga bergan intervyusida Fransiya prezidentini yoqlab, Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onni tanqid ostiga olgan. Makron nimalar deganini yaxshilab tinglab ko'rish kerak. U g'arbdagi musulmonlarning jamiyatdan uzilib qolishini istamayapti va bu masalada haqli, dedi vazir. Gargashning ta'kidlashicha, radikallashuvga qarshi kurashishga Fransiyaning haqqi bor. Shuningdek, u Makron atrofidagi bahslardan Turkiya prezidenti o'z manfaatlari yo'lida foydalanadi degan fikrni bildirdi. Erdo'g'on qachon biror bo'shliq yoki zaiflikni ko'rib qolsa, ulardan o'z kuchini orttirish uchun foydalanadi, biroq qizil chiziq ko'rsatilsa muzokaraga tayyor bo'ladi, dedi Birlashgan Arab Amirligi vaziri. Qozog'iston chegarada cheklov choralarini kuchaytirishga qaror qildi. Qozog'iston koronavirus tufayli davlat chegarasida cheklov choralarini kuchaytiradi. Bu haqda respublika hukumati saytida ma'lum qilindi. Respublikada yashash guvohnomasiga ega bo'lgan chet elliklarga, ularning oila a'zolariga, Qozog'iston fuqarolarining oila a'zolari bo'lgan chet elliklarga endi davlat chegarasidan 90 kunda bir martadan ko'p bo'lmagan o'tishga ruxsat beriladi. Hukumat 57 mamlakat fuqarolari uchun vizasiz rejimning to'xtatilishini 2021 yil 1 maygacha uzaytirdi. 1 yanvargacha Xitoy va Hindistondan tranzit yo'lovchilarining Qozog'iston hududida vizasiz qolishi to'xtatildi. Ma'lumotlarga ko'ra, 9 noyabrdan boshlab Turkiya bilan amalga oshiriladigan xalqaro reyslar soni haftasiga 33 tadan 20 taga kamayadi. Pashinyan Isroilni Ozarbayjonga qurol yetkazib berishda aybladi. Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Isroilni tan olinmagan Tog'li Qorabog' Respublikasi mojarosida to'g'ri pozitsiyani tanladimi yoki yo'qmi? Bu haqda o'ylab ko'rishga chaqirdi. Isroil aslida yollanma askarlar islomiy terrorchilar tomonida ekanligi haqida o'ylashi kerak, dedi Pashinyan. U Isroil tomoni ushbu holat unga mos keladimi yoki u Turkiya singari davlat bilan bir lagerda bo'lishni xohlaydimi yoki yo'qmi o'ylab ko'rishga chaqirdi. Armaniston bosh vazirining so'zlariga ko'ra, ertami kechmi Isroilning o'zi Anqaraning imperatorlik ambitsiyalariga duch keladi. Isroil Tog'li Qorabog'da armon genotsidini uyushtirish uchun Ozarbayjonga qurol yetkazib bermoqda, degan
Пашинян. Avvalroq Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan Rossiya prezidenti Vladimir Putindan Tog'li Qorabog' masalasida yordam so'rab yozgan maktubiga to'xtalar ekan, bu holatni mag'lubiyatni tan olish deb atagan edi. Namanganda umra safariga jo'natishni va'da qilgan fuqaroga jinoiy ish qo'zg'atildi. Namangan viloyatida fuqaroning o'zi va oila a'zolarini umra safariga yuborishni va'da qilgan aviakassa xodimiga nisbatan jinoiy ish ochildi. Ma'lum qilinishicha 2020 yil 15 oktyabr kuni Namangan shahrida yashovchi fuqaro ichki ishlar bo'limiga ariza bilan murojaat qilgan. Murojaatga ko'ra 2020 yil fevral oyida Namangan shahridagi aviakassalardan birida ishlovchi shaxs arizachining ishonchiga kirib, o'zini, ota-onasini hamda turmush o'rtog'ini umra safariga yuborishini aytgan. Shu safar aviakassa xodimi fuqarodan 12950 AQSh dollarini olib, hozirgi kunga qadar aldab kelayotganligi ma'lum qilingan. Hozirda ushbu holat bo'yicha shahar ichki ishlar organlari tergov bo'linmasi tomonidan Jinoyat kodeksining 168-moddasi 3-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Toshkentda 14 nafar qimorboz ushlandi. 2020 yilning 26 oktyabr kunidan 27 oktyabr kuniga o'tar kechasi 30 yoshli fuqaro Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani Hamid Olimjon ko'chasida joylashgan ko'p qavatli uylarning biridagi xonadonni ijaraga olib, ushbu xonadonda qimor o'yinlarini tashkil qilgani aniqlangan. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti xabariga ko'ra, u fuqarolar 33, 27, 21, 29, 36, 41, 44 30, 32, 28, 25 yoshli fuqarolarga qimor tavakkalchilikka asoslangan kartadan suvara o'yinini o'ynashiga sharoit yaratib bergan. Qayd etilishicha, ushbu fuqaro har bir o'yinda g'alaba qozongan shaxslardan 5000 so'mdan 10000 so'mgacha bo'lgan miqdordagi pul mablag'larini olib, moddiy boylik orttirgan. Tergovga qadar tekshiruv jarayonida 30 yoshli fuqarodan 780 ming so'm va 200 AQSh dollari miqdoridagi naqd pullar, 6 dona ochilmagan karta hamda 2 dona ochilgan karta ashyoviy dalil tariqasida hujjatlashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan Mirzo Ulug'bek tumani bo'yicha ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'linmasi tomonidan fuqaroga nisbatan Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. 2020 yil 28 oktyabr kuni qimor o'yinlarida ishtirok etgan shaxslarning harakatlarida ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 191-moddasida ko'rsatilgan huquqbuzarlik alomatlari bo'lganligi uchun tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, ma'muriy ishlar bo'yicha Mirzo Ulug'bek tuman sudi tomonidan ularning har biriga nisbatan 5 sutkadan qamoq jazosi berilgan. Dastlabki tergov jarayonida fuqaro jinoyat ishi bo'yicha Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan ayblanuvchi tariqasida ishda ishtirok etishga jalb qilingan hamda unga nisbatan garov ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.